Diqqat, muhim xabar. Rossiya armiyasi Ukrainaning Konstantinovka shahridagi supermarketga bergan zarbasi oqibatida 10 kishi halok bo'ldi, 35 kishi jarohatlandi. Xabaringiz bor, Rossiya raketasi Konstantinovkadagi supermarketga kelib tushgan. 10dan ortiq kishi halok bo'lgan, o'nlab kishilar yaralangan. Rossiya qo'shini 9-avgust kuni soat 11:05 da Donetsk oblasti Kramatorsk rayoni Konstantinovka shahriga raketa zarbasi yo'lladi. Donetsk oblasti harbiy ma'muriyati rahbariga ko'ra, rossiyalik harbiylar shaharga X-39 raketasi bilan avia zarba yo'llagan va supermarketni aniq nishonga olgan. Avvaliga Filashkin shahar o'qqa tutilgani aytilganda, Ukraina nashrlariga ko'ra zarba Ekomarket do'koniga kelib tushgan. Bosh prokuror ofisi aniqlik kiritilishicha, bu oziq-ovqat va xo'jalik mahsulotlari do'konlarini o'z ichiga olgan savdo markazi bo'lgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Konstantinovka zarba oqibatida 10 kishi halok bo'lgan deya xabar bergan Ukraina bosh prokurori ofisi. Ayni damda qutqaruv amaliyoti davom etmoqda. Ukraina hukumati Rossiya qo'shinini terror amalga oshirishda ayblagan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy rossiyalik terrorchilar oddiy supermarket va pochtaga zarba berganini aytgan. Rossiya bu terror uchun javob beradi va biz dunyo kelgusida ham Ukraina bilan bo'lishi, bizning himoyalanishimizga ko'mak berishi va odamlarimiz hayotini saqlab qolish uchun barcha ishni qilamiz degan.